Barcha-barcha assalomu alaykum dostlar. Studentus kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan qanday qilib videoyimizga to'g'ri va oson tegi yozishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz nima qilishimiz kerak va tegi o'zi nima? Tegi bu videoyingizni tez ko'tarilishiga va oson tarqalishiga yordam beradigan ключевое слово, ya'ni kalit so'zlari. Bu tegi videoyingizni hamda kanalingizni tez ko'tarilishiga ham yordam beradi. Albatta bu videoni o'tkazib yubormang, chunki juda muhim va juda yaxshi videolardan biri hisoblanadi. Barchangizga e'tiboringiz uchun oldindan rahmat. Albatta videoni boshlashdan oldin kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. Bo'lmasa biz videoni boshladik. Albatta videoyimizga tegi yozish uchun biz albatta birinchi o'rinda Chrome orqali yoki birorta brauzer orqali YouTube kanalimizga kirib olamiz va YouTube kanaliga kirganimizdan keyin mana burchakda turgan menedjer videoga bosamiz. Buni bosganimizda bizga oldin yuklagan barcha videolarimiz kelib chiqadi mana. Men sizga eslatib o'taman, bundan oldingi videoyimda, ya'ni kanalga to'g'ri video yuklash degan videoyimda ko'rsatib chiqqanman tegini qanday yozishni. Albatta tegini va opisaniya hammasini videoni yuklayotganda yozganingiz yaxshiroq va optimizatsiya qilganingiz yaxshiroq shu paytda, chunki videoyingizni tarqalishiga shunda ko'proq yordam beradi va tegini videoni yuklagandan keyin ham yozishingiz mumkin. Lekin birinchi o'rinda videoni yuklayotgan payt yozganingiz ma'qulroq. Mana agarda yozmagan bo'lsangiz, mana kanalga kirib, menedjer videoga kirib, bu yerda izmenit deb bosasiz, mana izmenit deb bosganimizda bizga shunday oyna paydo bo'ladi mana. Mana paydo bo'ldi uje mana. Mana bu yerda mana videoning nomi birinchi mana videoning nomi. Ikkinchi mana opisaniya. Uchinchisi mana katta turgan mana bular tegi mana hammasi. Bular hammasi tegi hisoblanadi mana. Bu tegilar mana hammasi. Mana yozishni o'rgatib ko'rsatishim mumkin. Mana o'chirib chiqamiz hammasini. Boshqatdan yozishimiz mumkin. Men sizlarga ko'rsatish uchun faqat sizlarga ko'rsatish uchun buni o'chirdim. Mana shunday holatda bo'ladi video yuklagan paytingizda yoki videoni yuklab tegi yozmagan bo'lsangiz, shunday holatda bo'ladi mana. Buning uchun biz shu yerga bosamiz va yozamiz. Albatta bu tegi sizning video roligingiz mavzusiga ma'nodorroq bo'lish kerak, ya'ni bir xilroq bo'lish kerak. Bo'lmasa, har xil tegilarni yozib tashlasangiz, bu YouTube'ni o'ziga ham yoqmaydi va YouTube qoidalarini ham buzgan bo'lasiz. Mana tegi yozish uchun mana biz nima qilishimiz mumkin? Ona haqida eshiting. Faqat yig'lamang degan video bu. Shu haqida mana. Shu video nomini yozamiz birinchi mana. Ona haqida. Faqat ключевое слово yozishga harakat qilinglar, chunki odamlar ko'p narsa yozib, ona haqida eshiting, faqat yig'lamang deb hech qachon yozmaydi. Ona haqida deb yozadi. Ona haqida deb yozganda shu videoyingiz birinchi o'rinlarda kelib chiqadi. Ona haqida. Ona haqida qo'shiq. Mana qo'shiq. Ona haqida she'r. Siz sport mavzusiga oid bo'lsa, agar videoyingiz shu sportni yozasiz. UFC, sport dunyosi misol. Sport yangiliklari, UFC janglari, UFC shu boks deb yozishingiz mumkin. Anthony Joshua sportchilar nomini yozishingiz mumkin. Agarda darslik bo'lsa, shu darslik nomini yozishingiz mumkin. Bu ona haqida she'r bo'lganligi uchun men shuni yozyapman mana. Ya'ni nima deyishimiz mumkin? Hit qo'shiqlar deyishimiz mumkin. Chunki bu o'xshash. Hit qo'shiqlar. Lar 2019 va hit qo'shiqlar 2020 qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Tez tarqalishiga yordam beradi mana. Show biznes deb qo'ysak bo'ladi mana. Show biznes. Har xil desak bo'ladi mana. Mirzo Karim. Hozir Mirzo Karim juda internetda mashhur bo'lib ketdi. Shuning uchun Mirzo Karim deb yozsak, tez tarqalishiga yordam beradi. Mirzo Karim deb yozsa, sizning videoingiz ham shularning orasida kelib chiqadi. Mirzo Karim, Mirzo Karim she'rlari. Mirzo Karim she'rlari mana. Lot kirilchada ham yozishingiz mumkin. Mirzo Karim she'rlari.
Mirzo Karim şiirlari mana. Yozsa kelib chiqaveradi mana. MP3'ler, MP3. Shunday ham yozishingiz mumkin. O'zbek kino. O'zbek kino. O'zbek qo'shiqlari. Har xil yozishingiz mumkin o'zingizni shu videoingizga bog'liq bu va bu yerda yozib bo'lganingizdan keyin mana bu burchakda mana sahranit tugmasi turibdi. Shu sahranit yozasiz va bu sahranit bo'ladi mana. Mana do'stlar, videoni ko'rdingiz o'zingiz. Albatta tegi qanday kerakligi narsaligini ham bilib oldingiz. Albatta video orqali sizga zarracha yordamimiz tegganidan xursandmiz. Albatta siz tegini to'g'ri yozsangiz, tez orada videoingizda promotorlar va kanalingizning obunachilari ko'tarilishiga yordam beradi. Barchangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Bizning kanaldan uzoqlashmang, chunki bu kanalda siz o'zingiz uchun kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Albatta video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar.